Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve ala alihi ve ashabihi ve men vale. Amma ba'd. İnşallah ilimin faziletleri hakkında bir ders başlayımız. Bir silsilevi ders kılamız inşallah. Dersden aldın ilimini dersten faydalanış odoblarını zikir kılamız. İlacı bu arada kayırdı bu ilişkizden kat'i nazar. Mesela Mescitte gibi bir ders bulsan, ya ki madrasada gibi ders bulsan, hatta ki dünyavi üniversitede bulsan, mektepte bulsan, farkı yok. İlacı var ki ustazı yakın oturuş gibi. Bu külli kaydı. Hemen cahide bana şu. İlacı var ki ustazı yakın oturuş gibi. Çünkü uzadığı adam ustazı yapını işit olmasın mümkün. Bazı gepler işit olmasın mümkün. Hem çalgı tedgenlerse arkadaki o problem. Hemen tamamlama faydalanırsa ikinciden çalgıtı için narsalar bu mesleği gereği oldu işte. Mesela telefon bulsa uçur koyuyam o siz gereği. Yani da o ağzını. Kim ilmi ders bulsa ya ki bir davet bulsa o şey davetke ilimge muhtaçlığı his kıyan halet deyiş çıkıyor. İnsan uzun kalbi de şu ilimge şarkı ilimge ya ki davetke bir davet için davet edersiz. İçinizde şu davetke benim ihtiyacım var muhtaç mende bilişiz gereği. İlimge muhtaç mende bilişiz gereği. Keyin Allohdan foydali ilm so'rash kerak. Va o'nga chapga boshqa joylarga qaramasdan shu gapirayotgan odamga qaraladi, mana shu odam. Va diqqat bilan eshitish, boshqa narsalar chalg'imasdan, fikrni boshqa narsalar haqida o'ylamasdan nima gapirilyapti, shuni eshitib, eslab qolishga harakat qilish kerak. Va iloji bo'lsa bir daftarcha tutib, shunga bazı muhim narsalar bo'lishi mumkin derslerde. Şu narsalarni yozib olish kerak. Mana bu dunyoviy ilim bo'lsin, diniy ilim bo'lsin, hamma narsaga tegishli, darslarga tegishli qoidalar bazı. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytadi. Estaizu billah. Va iz qala robbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Eslang, Parvardigoringiz farishtalarga aytdiki, men yeryüzüde halife yaratmakçıyım. Qalu ataj'alu fiha men yufsidu fiha ve yasfiku dima. Şunda farishtalar aytdiki, yerde buzgunchilik qiladigan ve qonlar to'kadigan kimsani yaratasanmi deydi. Ve nahnu nusabbihu bihamdik. Halbuki biz hamdu sana aytish bilan senga tasbih aytamiz. Va nuqaddisu lak va seni ayb va nuqsonlardan pok tutamiz deydi. Ya'ni o'zlarini yaratiladigan odamdan afzal ko'rishdi farishtalar. Shunda Alloh taolo aytdiki, qola inni a'lamu ma la ta'lamun. Men sizlar bilmaydigan narsani bilaman. Va 'allama Adam al-asma kullaha. Ve odamga barcha isimlarni o'rgatdi. Mufassirlar aytganki, bu insonning hayotida zarur bo'ladigan hamma narsa. Narsalarni isimlari va xususiyatlari deyshgan mufassirlar. Qaysi narsa nima uchun ishlatiladi, uni qanaqa xususiyati bor, uni ismi nima? Hammasini o'rgatdi. Summa aradahum alal malaika, so'ngra bu narsalarni farishtalarga ro'baro qilib dedi. Va qala anbi'uni bi asma'i haula. Mana bu narsalarni isimlarini xabar beringlar farishtalarga. In kuntum sodiqin, agar rostgo'y bo'lsalaringiz. Ya'ni agar sizlar ilmda o'zingizlar ustun bilsanglar, qani buni isimlarini aytinglarchi bu narsalarni. Bog'oyin tafsiriga ko'ra farishtalar o'zini ilmda insondan ustun bilishdi. Qolu subhanak, shunda farishtalar aytishki, ey pok Parvardigor, la ilma lana illa ma 'allamtana. Biz faqatgina sen o'rgatgan narsalarni bilamiz. Innaka antal alimul hakim. Sening o'zinggina ilm va hikmat sohibisan. Qala ya Adam anbihum bi asmaihim. Ya'ni Alloh taolo aytdiki, ey odam, ularning ismlarini xabar ber. Falamma anbahum bi asmaihim, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaybas samawati wal ard. Vaqtiki odam narsalarni, ismlarini xabar berganida Alloh taolo aytdiki farishtalarga,
Men sizlarga osmonlar va yerning g'aybini, sirlarini va a'lamu ma tubduna va ma kuntum taktumun. Va sizlar oshkor qilgan narsani ham, yashirgan narsani ham bilaman deb aytmaganmidan dedi. Mana shu insonni yaratilish hikoyasini Alloh taolo Qur'onda keltirdi, Baqara surasida. Bag'oviy rahimahulloh tafsirida aytadiki, Alloh taolo insonni yaratmoqchi bo'lganida, yer yuzida xalifa qilmoqchi bo'lganida, farishtalar aytishdiki, Alloh taolo o'zi uchun bizdan ko'ra hurmatliroq narsa yaratmaydi. Agar yaratgan taqdirda ham biz undan ko'ra ilmda ustun bo'lamiz deydi. Chunki bizni Alloh taolo avvalroq yaratgan, shuning uchun biz inson ko'rmagan narsalarni ko'rganmiz, ko'proq narsa bilamiz. Alloh taolo odamni yaratib, ilmda ham ustunligini farishtalarga ko'rsatdi. Demak, mana bu oyatdan ma'lum bo'ladiki, inson ilm bilan farishtadan ham ustun bo'lishi mumkin. Imom Ahmad, Tirmiziy, Abu Davudlar rivoyat qilishgan hadisda Kathir ibn Qays rivoyat qiladi. Kuntu jalisan ma Abi Darda fi masjidi Dimashq. Men Abu Dardo bilan birga Dimashq masjidida o'tirgan edim. Sahobalar ma'lumki, aksari butun dunyo bo'ylab tarqalib ketishgan. Islomni yetkazish uchun islomni yer yuziga olib qilish. Abu Dardo radhiyallohu anhu sahobalardan Dimashq masjidi, ya'ni Shomga, hozirgi kunda Suriyani poytaxti. Dimashq masjidida o'tirgan edim. Va boshqa bir rivoyatlar bor, asarlarda keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalari ikkita qilib do'st qilib qo'ygan edi, Ansor muhojir qilib Abu Dardo bilan Salmon Forsiyni birodar qilib qo'ygan. Abu Dardo Shomga borganida Salmon Forsiyga xat yozadi. Nazaltu bil ardil muqaddasa. Biz muqaddas yerlarga tushdik dedi, keldik dedi. Ya'ni Shom diyorlarini Alloh taolo, chunki Qur'onda 4 joyda Shom diyorlarini zikr qilgan. Ya'ni uni barakotli ekanligi. Va nihoyatda ko'p sahih hadislar bor Shom diyorini fazilatlari haqida. Demak, shuning uchun muqaddas yerlarga keldik dedi Abu Dardo. Salmon Forsiy unga javob xati yozganida aytadiki, innal arda la yuqaddisu ahadan innama yuqaddisu amaluhu. Yer hech kimni muqaddas qilmaydi, uni amali muqaddas qiladi. Ya'ni insonni amali ulug' qiladi. Bir ulug' joyda bo'lib qolishi bilan inson ulug' bo'lib qolmaydi, balki amali bilan ulug' bo'ladi. Mana shu ular qissasi. Demak, Abu Dardo Damashqda edi, biz birga edik, deyapti Kathir ibn Qays. Fajahu rajulun faqala ya Abu Dardo. Shunda bir kishi kelib aytdiki, ey Abu Dardo, inni jatuka min madinati rasuli sallallohu alayhi va sallam li hadithin balagani annaka tuhaddithuhu ar-rasulillahi sallallohu alayhi va sallam. Haligi kishi aytdiki, Abu Dardo, siz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan bir hadis rivoyat qilayotganingiz menga yetib kelib, men sizni oldingizga Madinadan keldim, payg'ambar shahridan keldim. Ya'ni Madinadan Shomga safar qiladi, shunday uzun safar qilib kelgan. Majitu li hajatin, biron bir boshqa ish uchun kelganim yo'q. Qala fa inni sami'tu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yaqul. Shunda Abu Dardo aytdiki, men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan bunday deyotganlarini eshitdim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam mana bu hadisda ilmni 6 fazilatini zikr qilgan. Birinchi ikkitasi ilm talab qilayotgan kishining fazilati. Ya'ni ilm o'rganayotganda inson mana shu fazilatlarga erishadi. Ilm o'rganish uchun safar qilgan odam yoki ilm o'rganayotgan odam mana shu 2 fazilat, birinchi ikkitasiga erishadi. Lekin ilmni hosil qilib bo'lgandan keyin, olim bo'lgandan keyin uni fazilati qolgan 4 jumlada payg'ambar sollallohu alayhi vasallam keltiradilar.
Birincisi, men seleke tariqan yatlubu fihi ilmen seleke Allahu bihi tariqan min turuqil cennet. Peygamberimiz ayet yaptılar ki, kim ilim talep kılıp yolga çıksa, Allah onu cennet yollardan bir yolga yolla koyar. Demek bana ilim talep kılışı birinci fazileti Allah Teala cennet yolu yollayın. Ve innel melaikete la tada'u ecnihataha ridan li talibil ilm. Elbette farişteler ilim talep kılıyken kişiden razı bulup kanatlarını onge yayarlar. Mana bu ham ilim talep kılıyken fazilet. Keyingi fazilet ilim hasıl kılıp bulgen kişinin, alim kişinin fazileti ki ve innel alime la yastagfiru lehu men fis semavati ve men fil ard vel hitanu fi cevfil meh. Şubhasız alim kişi üçün Osmanlar ve yerdeki bar narsa hatta ki sudeki balıklar ham istiğfar ederler. Ve inne fadlal alimi alel abidi ke fadlil kameri leyletel bedri ala sairil kevakib. Şubhasız alimning abiddan üstünlüğü, abid ibadet bilen şugullanayotgan kişi. Alimning abiddan üstünlüğü, ay tolgan kechadagi oyni boshqa yulduzlardan ustunligi kabi. Keyingi fazilat va innal ulama varasatul anbiya. Albatta olimlar payg'ambarlarning varislaridir. Va innal anbiya lam yuvarisu dinaran wala dirhama. Zero payg'ambarlar dinor ham dirham ham meros qoldirmaganlar. Va innama varasul ilm. Ular faqatgina ilmni meros qoldirganlar. فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَظٍ وَافِرٍ. Kim onu olgan bo'lsa, to'liq nasibani, komil nasibani olibdi. Bu hadisni endi har bir jumlalarida, so'zlarida fikrlaydigan bo'lsak, aytayaptiki, "Inni jaytuka min madinati Rasul sallallohu alayhi vasallam." Abu Dardoni oldiga kelgan kishi Madinadan Dimashqqa mana shu hadis uchun kelganini aytibdi. Bir hadis uchun bir shahardan boshqa shaharga safar qilyapti. Va bu safar soatli yoki bir kunlik safar emas. Bu haftalab, oylab davom etadigan safar. Hozirgi kunda safari faraz qilsangiz, avtobusda 4-5 soat davom etsa, inson charchab ketadi. Badani og'rib ketadi. Holbuki yumshoq o'rindiqda o'tiradi, to'g'rimi? Yo'l ham tepa-tekis. Siltamaydi insonni, qiynamaydi, tekis ketadi. Yeydigan, ichadigan narsasi hammasi oldida, qo'l uzatsa yetadi. Xavfu xatar ham yo'q. Lekin u davrdagi safarlar qanday bo'lgan? Otda yoki tuyalarda yoki piyoda bo'lgan. Undan keyin suv qolmasligi mumkin, inson halok bo'lishi mumkin, yoki yeydigan narsasi qolmasligi mumkin, halok bo'lishi mumkin. Yoki o'sha cho'llarda yo'lni yo'qotib qo'yib halok bo'lishi mumkin. Yo qaroqchilar insonni narsalarini olib o'zini o'ldirishi mumkin, halok bo'lishi mumkin. Ana shunday og'ir sharoitlarda ilm uchun oylik safarlar qilishgan. Mana bu ilmning fazilatini bildiradi. Buning uchun albatta insonda himmat bo'lishi kerak. O't bo'lishi kerak, qalbida yonib turgan o'ti bo'lishi kerak. Muhabbat o'ti. Ya'ni inson ilm sevgisida yonish kerak. Ilmga qiziqish, tashnalik bo'lishi kerak. Bu qiziqish ikki xil bo'ladi. Vahbiy va kasbiy bo'ladi. Vahbiy Alloh tomonidan berilgan. Alloh taolo insonni yaratayotganida insonlar tabiatini har xil yaratgan. Ba'zilarga Alloh taolo xilqatiga shu narsani qo'yadiki, u ilmga qiziqadigan bo'ladi. Nihoyatda tashna bo'ladi ilm. Ikkinchisi kasbiy deyiladi. Vahbiy Alloh tomonidan berilgan, kasbiy inson o'zi hosil qiladi. O'sha qiziqishni o'zi hosil qiladi. Bu qanday bo'ladi desangiz, mana shu ilmni, shar'iy ilmni fazilatlarini bilish bilan hosil bo'ladi. Unga qanday oxiratda mukofotlar beriladi? Allohning nazdida qanchalik uni qadri bor? Qanaqa martabalarga erishadi? Dunyoda qanaqa foydalari bor? Oxiratda qanaqa foydalari bor?
Mana shu butun fazilatlarni bilsa, o'rgansa, shu narsani qalbiga joqsa, insonda mana shu qiziqish paydo bo'ladi, qalbida o't paydo bo'ladi. Shuning uchun agar bizda xilqatiy ilmga qiziqish bo'lmasa, o'zimiz paydo qilishga harakat qilishimiz kerak. Mana shu fazilatlarni o'rganishimiz kerak, yodlashimiz kerak, boshqalarga aytib berishimiz kerak. Boshqalarga aytishi foydasi ko'p. Aytayotgan paytingizda o'zingizga ham ta'sir qiladi birinchidan. Ikkinchidan ham esingizda qolib ketadi. Shuning uchun iloji boricha ko'p odamlarni ilmga targ'ib qilish kerak, fazilatlarni yetkazish kerak. Demak, bu hadisda ulamolar bir savol ko'tarishganki, bu kishi nima uchun keldi? Ya'ni bu hadis unga yetib borgan ekan-ku. Lekin Abu Dardon oldiga yana shu hadisni eshitishga kelyapti. Buni aytishganki, ba'zi ulamolar hadis umumiy holda unga yetgan, to'liq tafsiloti bilan yetmagan edi. Shuning uchun batafsil, mukammal eshitish uchun keldi. Ba'zi ulamolar aytishganki, Ali al-Qori masalan aytadiki, u ilgari Abu Dardoni shogirdidan eshitgan. Ya'ni Abu Dardodan shu hadisni eshitgan odam yetkazgan unga. Endi u to'g'ridan-to'g'ri o'zidan eshitish uchun keldi. Vositadan emas, to'g'ridan to'g'ri o'zidan eshitish uchun. Bu bilan nima bo'ladi desiz? Bu bilan vosita kamaygan sari inson payg'ambarimizga yaqinlashib boradi. Chunki al-isnadu minad-din deydi ulamolar. Isnod dindandir. Ya'ni kimdan ilm olyapsiz, ana shuni sanadini bilishingiz kerak. Va siz ilm olgan odam kimdan ilm olgan? Bu narsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga borib taqaladi. Din buloqqa o'xshaydi. Inson qancha buloqqa yaqin bo'lsa, uni suvi shuncha musaffo bo'ladi, shuncha muzdek bo'ladi. Xuddi shunaqa dinda ham qancha payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davriga yaqin bo'lsa, din shuncha musaffo bo'ladi, shuncha to'g'ri bo'ladi. Demak, buni ulul isnad deydi. Oliy isnod uchun bordi. Ya'ni vositasiz to'g'ridan-to'g'ri o'zidan eshitish uchun bordi. Mana bu ikkinchi hikmatini aytishgan ulamolar. 6 ta fazilatdan har birini birma-bir ko'rib chiqamiz inshaalloh. Birinchi fazilat mana aytildiki, ilm talab qilib yo'lga chiqqan odamni Alloh taolo jannat yo'llaridan biriga yo'llab qo'yadi deyildi. Turuqul jannat dedi, jannat yo'llari deyilyapti. Shundan ulamolar aytishganki, Ibn Malak aytadi, jannat yo'llarining ko'pligiga ishora bor bunda deydi. Demak, jannatning yo'llari ko'p ekan. Har bir solih amal jannatning yo'li. Masalan, roza, sadaqa bo'lsin va boshqa har bir amal jannatga bir yo'l bo'ladi. Va Shorih aytadiki, Ibn Malak, ilm yo'li jannat yo'lining eng yaqini va eng ulug'i. Ali al-Qori aytadiki, balki bu hadisda bir ishora borki, butun jannat yo'llari roza bo'lsin, sadaqa bo'lsin, hammasi ilm yo'llarining ichida cheklanadi. Ilm orqali bo'ladi hammasi. Chunki solih amalni ilmsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Al-Qori Mishkotni sharhida aytadiki, solih amalni ilmsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Chunki roza tutsangiz ham, masalan, sadaqa bersangiz ham shartlarni bilishingiz kerak. Qanday qilsa to'g'ri bo'ladi, kimga berish kerak? Rozani shartlarimi? Uni buzuvchi narsalarni bilish kerak. Demak, ilmsiz solih amal bo'lishi mumkin emas. Hamda o'zi ikki yo'l bor, ilm yo'li bor, jaholat yo'li bor. Ilm yo'lidan boshqa yo'l jaholat yo'li bo'ladi. Va aytadiki, Alloh biron johilni o'ziga do'st tutmagan. Birovni do'st tutdimi, albatta unga ilm ato etadi. Va bu narsani Ibn Taymiya ham aytadiki, Alloh buyurgan narsalari va qaytargan narsalari bilmagan odam Allohni valisi emas deydi. Valisi do'sti bo'lishi mumkin emas. Agarchi u kimsa xavorij yoki rohiblarga o'xshab zohid bo'lsa, ya'ni dunyoni mukammal tark qilib ibodatga berilgan odam bo'lsa ham deydi, Alloh uni do'st tutmaydi. Va muhaddislardan Tibbi aytadiki, bu yerda qasd qilinayotgan ilm din ilmlaridan qaysi ilm bo'lishidan qat'iy nazar. Demak, ilm talab qilib yo'liga tushdi. Qaysi ilm bo'lishidan qat'iy nazar. Muhimi dinga taalluqli bo'lsa bo'ldi.
Ya'ni siz arab tili o'rganyapsizmi, sarf o'rganasizmi, nahv o'rganasizmi, yo balog'atmi, yoki fiqhmi, aqidami, hadismi, tafsirmi, farqi yo'q. Hammasi jannat yo'li hisoblanadi. Va ikkinchidan aytadiki, kam yoki ko'p bo'lishidan qat'iy nazar. Ya'ni ba'zilar yosh bo'ladi, zimmasida masalan boqish kerak bo'lgan oilasi yo'q va hokazo safar qilib ilmga mukammal berilishi mumkin. Va mukammal ertalabdan kechgacha ilm hosil qilish imkoniga ega. Bu ko'p ilm olishi mumkin. Lekin ba'zilar bunaqa imkoniyati yo'q. Oilasi bo'ladi, bola-chaqasi bo'ladi, ular ishlash kerak, boqish kerak. Demak, bu holatda ular kamroq ilm olishi mumkin. Ozgina vaqtini ajratib, kamroq ilm olishi mumkin. Bu ham shu hadisga kiradi, deyapti Tibbiy. Demak, kam bo'lsin, ko'p bo'lsin, har bir kishi toqati yetganicha so'raladi. Shuning uchun har bir kishi harakat qilish kerak. Mukammal ilm yo'liga berila olmasa, inson hech bo'lmasa har kuni 1 soat vaqtini ajratsin. 1 soat ajrata olmasa, yarim soat ajratsin. Bo'lmasa 2 kunda bir, bo'lmasa haftada bir. Ya'ni hech iloj bo'lmasa. Lekin hamma biladiki, har kuni bo'sh vaqti bo'ladi. Ishlaydigan odamlar ham har kuni soatlab bo'sh vaqti bor. Odam o'zini o'sha vaqtlari nimaga ketayotganini tartib qilib qarab ko'rsa, vaqt topiladi. Faqat bu narsaga ahamiyat berish kerak, qiziqish bo'lishi kerak. Sahobalar ham ilmni o'rganishganida ular ham hamma narsani tashab ilmni o'rganmagan. Umar radhiyallohu anhu masalan bir sahoba bilan dehqonchilik qilardi Madinani chetida. Bir kun biri kelib payg'ambarimizdan hadislarni eshitib ketardi, ikkinchi kun ikkinchi sherik bo'lishgan. Keyin kelib sherigiga aytib berardi. Mana shunday ilm olish. Dehqonchilik qilgan, tijorat qilgan. Demak, inson har qanaqa holatda ilm olish kerak, mana shu fazilatlarga erishish uchun. Hozirgi ulamolardan, muasir olimlardan misol keltiradigan bo'lsak, Suriyada mashhur olimlardan biri rahimahulloh vafot qilib ketgan. Muhaddislardan bo'lgan, juda ham ko'p hadis yodlagan. Ana shu ilmni ishlab turgan holatda egallagan. Ya'ni o'zi soat sozlik ishi bo'lgan, soat tuzatadigan bo'lgan. İşte stolida tortmasida ochadi, hadis kitob qo'yib qo'ygan. Buxoriyni qo'yadi, soatni tuzatadi. Har ora-orada tortmani ochib, Buxoriyni qarab, bir hadisini takrorlab turadi. Shunday qilib yodlagan. Mana shu holatda ilm olib muhaddis bo'lishgan odamlar. Shuning uchun har kishi harakat qilish kerak. Demak, dars xulosasini chiqaramiz. Butun o'tgan darsdagi xulosa qiladigan bo'lsak, asosiy katta narsalar aytsak, shu 5 ta narsa aytildi. Eslab qolamiz. Birinchisi odam qissasi. Odam alayhissalomning yaratilish qissasi. Farishtalar nima deydi? Bag'oviyni tafsiriga ko'ra farishtalar aytishdiki, Alloh taolo bizdan ko'ra hurmatliroq narsa yaratmaydi, yaratsa ham ilmda baribir biz ustun bo'lamiz dedi. Alloh taolo ilmda ham odamni ustun qildi. Demak, farishtadan ustun bo'lishi mumkin ekan inson ilm bilan. Mana bu birinchi nuqta. Ikkinchi nuqta, hadisda 6 fazilat zikr qildi. Birinchisini ko'rib chiqdik. Demak, ilm talab qilib yo'lga chiqqan kishiga Alloh taolo jannat yo'lini oson qilish, jannat yo'liga yo'llab qo'yish. Uchinchisi, hadisda kelgan kishi bir hadisni eshitish uchun uzoq va mashaqqatli safar qilganligi kelyapti. Mana bu narsadan ham ibrat olish kerak. Keyingisi, to'rtinchisi, Alloh taolo johilni do'st tutmaydi. Birovni do'st tutdimi, albatta unga ilm ato etadi. Va 5-chi masala, qalbimizda ana shu muharrik o't paydo bo'lishi uchun, ya'ni ilmga muhabbat paydo bo'lishi uchun biz ilmni fazilatlarini bilishimiz kerak. Ilm talab qilish, olimlar fazilatlarini bilishimiz kerak. Mana bu fazilatlarni boshqalarga yetkazishimiz kerak. Qarindoshlarga avvalo, ya'ni inson eng yaqinidan boshlaydi. Avvalo qarindoshlarga yetkazish kerak va qo'shnilariga yetkazish kerak. Bir dars eshitdimi, ana shu fazilatlarni eslab qolib yetkazish kerak. Do'stlariga, birga ishlaydigan odamlarga mana shu fazilatlarni yetkazish kerak. Birinchidan, ular shu narsaga amal qilsa, bunga ham sadaqa-i joriya bo'ladi. Sizga yana qo'shimcha savob kelib turadi.
ikkinchidan aytib berganingizdan keyin sizni esingizda qolib ketadi va ilmga qiziqish yanada ko'payadi. Alloh taolo foydali ilm bersin. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka.